Gordo orqaga, chapga va orqaga, orqaga yur. Kim ursan? Orqaga, orqaga. Chapga, tezroq orqaga bo'la qol, yura qol, yur. Tezroq yursang-chi. Ketdik. Nima bo'ldi? Nima? 38-inch kalibr tank hujum qildi. O'zi qayerda? Tank 800 yard narida. Ko'ryapman, tigr ekan. To'pni o'qla, Greti. Tayyor. O'toch. Chorrahaga yetib olish uchun uni yo'q qilish kerak. Ketmasak bo'lmaydi bu yerdan. Botqoqqa tushib ketmagani bizga bosh og'riq bo'ldi. Yo'q qilinsan. Tayyor. O'toch. Davqil ablaqni. Tayyor bo'lishing bilan o'toch. To'xta, to'xta. Hamma tanklar olg'a. Peterson o'nga qara. O'ng richak. Mendan chapda. Bir qator bo'lib. O'nga qarab to'ppa to'g'ri ketyapmiz. Gordo chap tomonga. Adabini berib qo'y. O'ng tomon, o'ng tomonga o'taman. Ochiq joyga chiqdi. O'qla. Tayyor. O'toch. Abjag'ini chiqar. Mo'ljalga ol. Buyruqni kutyapman. To'pni o'qla. Tayyor. Tayyorlan 500 yard. O'toch. Yana bir marta. Greti o'qla. Tayyor. O'toch. Jenursan. Maraz. Tayyor. O'toch. O'q tegdi, Jenursan. Ular halok bo'lishdi. Voy haromi iflosey. Gordo chapdan o't. Yo'lini kesib o't. Yes. O'nga qarab. O'ng richak, o'ng richak. Davis senga qarab kelyapti. O'toch. Davqil haromini ro'yga qarab boryapti. Jenursan, o'toch dedim. Jenursan sena. Iflos. Roy qatordan chiqdi, faqat biz qoldik. Yolg'iz o'zimiz qoldik. Gordo, orqa tomondan o't. Agar orqadan o'tsak, uni yo'q qilamiz. Olg'a! Tezroq, baqaloq! Lanata. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Bizga o'q tegdi. Tegmadi. Mexanizm ishdan chiqdi. Qo'lda boshqariladigan o'taman. Jangga. O'toch. Tezroq aylan Gordo. Bo'la qol. O'zim bilaman, bilaman. O'ng richak. Boyd orqasiga ot. O'sha yeri yupqaroq. Qayeri yupqaligini o'zim bilaman. Tayyor. Jenursan, orqa qobig'iga ur dedim. Tez aylanib ketdik. Taslim bo'lma, baqaloq. Gordo aytishim bilan orqaga burilasan. Bo'pti. Boyd qachon otishini o'zim aytaman. Tushundim, tushundim. Baqaloq orqaga, chap richak, chap richak. Hujumga tayyorlan. Tayyorlan. Tayyor. Qani bo'l. Jenursan sena, otsang-chi. Tayyorlan. O'toch! O'toch! Greti yana bir marta! Greti o'qla! Tayyor! O'toch! O'toch! Tayyor bo'ldi! Tank yo'q qilindi!
Lanat faşist, mana senga. Daf bol. Lanat. Aloqaga chiqing, laf 1-6. Aloqaga chiqing, laf 1-6. Xudoga shukr. Baqaloq boplading. Aloqaga chiqing, laf 1-6. Ratsiya ishdan chiqdi. Bir o'zimiz qoldik chamasi. Zo'r jang bo'ldi. Men emas. Parvardigorim. Bugun bizni o'z panohida asradi. Yigitlar, eshityapsizlarmi? Nima qilyapti u? O'yin o'ynayaptimi? Bizdan boshqa hamma o'yindan chiqdimi? Tangrim bizni o'z panohida asrayapti. Bobladik hammasini. Ha, bobladik. Bobladik marazlarni. Yong'oqday chaqib tashlading-ku hammasini. Armiyaga xush kelibsan, Norman. Hayotimdagi eng zo'r qilgan ishim bu. Eng zo'ri. Ha. Hayotimdagi eng zo'r qilgan ishim. Jinnursan. Topshiriqni oxirigacha bajarmadik hali. Chorrahaga qarab ketdik. Dushmanni o'sha yerda ushlab turishimiz kerak. Dushman to'lqinda yoqib keladi. Biz esa qoyada o'sha to'lqinni ushlab qolamiz. Bo'pti. Baqaloq yo'lga tush. Jinnursan.